Xorazm viloyati Xazaras tumanida Shalorag'a keldi yangi bozor etjalida 40 tepa deyildi. Buni sholib tushgan xudolarda sholini uramiz, yo'rini ko'rasizlar. Sifatini ko'rasizlar. Agar sifati yaxshi bo'lsa, layklar ayamanglar, shunchalik layk bossangizlar videomiz kengroq tarqaladi, obunachilarimiz ko'payadi. Xizmatda bo'lsa telefon orasizlar, murojaat uchun telefon nomerlari qoldiramiz.
Ben de kuluncak buluşa satayım ben. Kamera tamam mı? Kudalarda korku olduk. Yine kazikeli. Esedi. Yine vurur. Fasulyeti.